Bugun qay bir jabhaga qaramang, ayollarning xizmati va faolligini ko'rasiz. Ular muvaffaqiyat qozonmagan sohaning o'zi yo'q. 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni ham aynan ayollar kabi nozik, go'zal va tarovatli bahor faslida nishonlanishi bejiz emas. Viloyatimizda ham ayollarga hurmat va ehtirom ko'rsatish maqsadida joylarda bayram tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Tabassumning eng go'zali baxtdan kulayotgan dilbar ayolning chehrasidir. Chindan ham ayolning baxti oiladagi totuvlik bilan belgilanishi rost. Shu bois ham oila va jamiyat ustuni hayotimizning fayzi va ko'rki bo'lgan xotin-qizlarni e'zozlash, ularga hurmat va ehtirom ko'rsatish xalqimiz uchun azal-azaldan buyuk qadriyat bo'lib kelgan. Ayniqsa har bahor tashrifi ona tabiatga chiroy va go'zallik ulashgani kabi ayollarga ham quvonch, shodlik keltiradi. Jizzax viloyatida ham 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan bayram tadbiri tashkil etildi. Anjumanlar markaziga taklif etilgan Munis opa-singillarimiz bahoriy kuy va albatta gullar bilan qarshi olindi. Ayollarimiz bugun har jabhada ilg'or, tashabbuskor va ibratlidir. Bu bahorning ilk bayrami munosabati bilan o'tkazilgan tantanali tadbirda alohida e'tirof etildi. Dilbar, fidoi va mehribon xotin-qizlarga bayram tabrigi izhor qilindi. Mamlakatimizda ayollar doim e'zoz va e'tiborda. Birgina e'tirof opa-singillarimiz uchun bir umrga tatigulik quvonchni tuhfa etishi mumkin. Quvonarlisi, bu yil O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori bilan Jizzax politexnika institutining 4-bosqich talabasi Dildora Imomova hamda Jizzax davlat pedagogika institutining 2-bosqich talabasi Muqaddas Mamarasulova Zulfiya nomidagi davlat mukofoti bilan taqdirlangan bo'lsa, kuni kecha davlatimiz rahbarining farmoni bilan Jizzaxlik 5 nafar xotin-qizlarimiz davlatimizning yuksak orden va medallari bilan mukofotlandilar. Jumladan Do'stlik tumanidagi O'lmas Zebiniso fermer xo'jaligi boshlig'i Omongul Hayitova mehnat shuhrati ordeni bilan, Jizzax davlat pedagogika instituti qoshidagi Sayiljoy akademik litsey direktori Feruza Soliyeva sog'lom turmush medali bilan, Jizzax viloyat bojxona boshqarmasining Qo'shkent chegara bojxona posti guruhi katta inspektor surishtiruvchisi Leyla Xolmatova sodiq xizmatlari uchun medali bilan, Jizzax shahridagi Amir Temur mahalla fuqarolar yig'ini raisining xotin-qizlar va ijtimoiy ma'naviy masalalar bo'yicha o'rinbosari Zulayxo Mama Yusupova hamda Jizzax akkumulyator zavodi aksiyadorlik jamiyatining sifatni kafolatlash bo'limi boshlig'i Dilfuza Sabirova shuhrat medali bilan mukofotlanishdi. Yurtboshimiz tomonidan muhtarama onalarimiz, go'zal opa-singillarimiz, dilbar qizlarimizga nisbatan oilalardagi mana shu ularning o'rni, faoliyati, jamiyatdagi o'rniga nisbatan juda e'tibori juda ham katta bo'lmoqda. Kuni kecha yurtboshimizning mana bizlarga bergan mana shu mukofoti mening shaxsan o'zimning mehnat faoliyatimdan kelib chiqadigan bo'lsam, Do'stlik tumanida mana shu fermer o'lmas Zebiniso fermer xo'jaligi rahbariman. Albatta mana shu mening kichik mehnatimni shunchalik e'zozlab menga nisbatan mana shu orden bilan taqdirlashlarini men tasavvur ham qilmagan edim. Bundan juda ham xursandman. Ushbu ko'ksimdagi davlatimiz rahbarining yuksak mukofotlaridan to'g'risi haligacha men katta taassurotda, katta hayajondaman. Oddiy bir o'qituvchi oilasidan chiqqanman. O'zimni onam 40 yillik o'qituvchi faoliyatida hali ham davom ettirmoqdalar, lekin bugungi kunda jamiyatda ayollarga bo'lgan e'tibor va ularning mehnatiga yarasha prezidentimizning e'tiroflari meni mana shunday akademik litseyda faoliyat jarayonida olib borgan kamtarona mehnatlarimni yuksak bir mukofot bilan qadrladilar. Juda ham hayajondaman, chunki yurtboshimiz kecha o'zlarini tabriklarida, ma'ruzalarida aytib o'tdilarki, men bugungi kunda jamiyatdagi ayollarni har sohada faolligini, ijtimoiy, iqtisodiy, davlat boshqaruvi, balki mana shunday e'tirofga loyiq bo'lgan ayollarimiz bor. Lekin bir narsani unutmasligimiz kerak, mana shu ayollarni yaratgan onalar bor. Ularning onalarini ham eslashimiz kerak. Shu joyda ko'zimdan to'g'risi juda katta bir quvonch yoshi, katta yurtboshimizni ayollarga bergan e'tibordan yuragimdagi his-tuyg'u
yosh bilan qalqidi. Mana shu bugungi kundagi ayollarga bo'lgan jamiyatda, davlatda, hatto ularning oilalaridagi bo'layotgan turli qiyinchiliklar, ayolning ko'z yoshini oqizmaslikni alohida prezidentimiz davlat siyosati darajasida ko'rsatyaptilar. Demak, bugungi kunda men o'zimni e'zozlangan yurtimizning e'zozlangan ayoli deb his qildim. Mamlakatimizda ijtimoiy, siyosiy va tadbirkorlik sohasida ayollarning faolligini kengaytirish maqsadida ko'plab islohotlar amalga oshirilmoqda. Xususan men ham yurtimizning iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy rivojlanishidagi demokratik o'zgarishlarning faol ishtirokchisi sifatida Jahon banki hamda Fransiyaning aktiv jamg'armasi va mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi bilan hamkorlikda tashkil etilayotgan O'zbekistonning qishloq joylaridagi ayollarning iqtisodiy imkoniyatlarini kengaytirish loyihasining Jizzax viloyati moderatori sifatida faoliyat olib boryapman. Bu soha men uchun juda ham qiziqarli va men uchun o'zim istagan soha desam mubolag'a bo'lmaydi, chunki chekka-chekka hududdagi xotin-qizlarimizning ham iqtisodiy imkoniyatlarini kengaytirish, ularning huquqiy savodxonliklarini oshirish, jamiyatning faol ishtirokchisiga aylanishlari uchun ko'mak berish bu bizning barchamizning vazifamizdir deb o'ylayman. Men nafaqat bu mukofotni o'zim uchun, balki tumanim xotin-qizlari uchun hadya qilaman desam to'g'ri bo'ladi. Men mana shu yuksak mukofotga loyiq deb topilgan ekanman. Meni yelkamga yana ham yuqori mas'uliyatlarni yukladi deb hisoblayman. Shuningdek, tadbir davomida o'zining ko'p yillik samarali mehnati, boy amaliy tajribasi bilan oilalarda ma'naviy axloqiy muhitni mustahkamlash, farzandlarimizni ona vatanga muhabbat, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash ishlariga katta hissa qo'shayotgan xotin-qizlarimizdan bir guruhi mo'tabar ayol ko'krak nishonlari, faxriy yorliqlar va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanishdi. Bahor bayramining ko'rki va fayzi bo'lgan munis opa-singillar uchun tashkil etilgan konsert dasturi muhtarama ayollarimizni go'zal raqslarga chorladi. Ona, muhabbat, bahor mavzulardagi kuy-qo'shiqlar tadbirga ko'tarinkilik ulashdi. Yurtimizda mana shunaqangi chiroyli bayramlar boshlandi. Tantana bu yilimiz juda ham chiroyli bo'lib boshlanyapti. Kecha biz prezidentimizni xotin-qizlarga tabrigini eshitib, yana ham faxrlanib ketdik. Va ayollarga shunchalik e'tibor, shunchalik hurmat, bundan juda ham minnatdormiz. Ayol jamiyatni yangilasa, bahor tabiatni yangilaydi. Mana shu jihatdan vazifasi qandaydir bir-biriga o'xshash kelgan. Yana bahor ham go'zal, ayol ham go'zal. Bu jihatdan ham o'xshash. Mana bizni jamiyatimizda ayol kishiga bo'lgan e'tibor, davlat siyosati darajasiga ko'tarilganligi albatta har bir ayollarni ko'nglini ko'taradi. Mana temir daftar, ayollar daftari degan bir alohida bir tamoyillar paydo bo'lib, mash prezidentimiz tomonidan ham ta'minlangan. Qo'llab-quvvatlashga nihoyatda katta e'tibor berilyapti. Mana yashash sharoiti qiyin xonadonlar, ayollar, uysiz ayollar, masalan, sharoiti og'ir ayollar uy bilan ta'minlanyapti. Ish bilan band qilinyapti. Bu nima degani? Bu degani birorta ayol e'tibordan chetda qolmasin degan bir tamoyil deb o'ylayman. Mana kechagina prezidentimiz 8-mart bayrami tabrigida shunday dedilarki, ayollarimizni birortasi e'tibordan chetda qolmaydi. Biz ayollarimizga alohida e'tibor qaratamiz degan bir gaplarni aytdilarki, yanada bu gaplar ayollarimizning e'tiborini, ayollarimizning ko'nglini ko'taradi. Shunday bir ishonch bildirilib, shunday bir mukofot bilan, ya'ni mo'tabar ayol ko'krak nishoni bilan mukofotlanganligimdan xursandman. Bunday mukofotlarni juda ko'plab ayollarimiz niyat qilishadi. Ilohim ularga ham hammasiga mana shunday ajoyib
mukofotlar nasib etsin. Muhtaram yurtboshimiz, bizning yurtimizda biz ayollarni juda ham qadrlab, e'zozlab, endi nima desam bo'ladi, hamma sharoitlarni biz uchun yaratib qo'ydilar. Biz ularga qanday, nima bilan labbay deb javob beramiz? Albatta mehnatlarimiz bilan. Arzimagan mehnatlarimizni mana yana shunchalar qadrlab, baholab, mana bugun menga mutabar ayol nolishga muyassar bo'ldim. Bu albatta O'zbekistonda ayollarga bo'lgan e'tibor, mehnatni qadriga yetish degan bir juda ham katta ma'no turibdi. Bayram tadbiri Bahora tantanalar majmuasida davom etdi. Qalbdagi samimiy tabrik va izhorlar har bir ishtirokchiga tabassum ulashdi. Namoyish etilgan badiiy dastur ko'ngillarga quvonch baxsh etdi.